نفسي تحن إلى الحبيب محمد والقلب هام بحبه فله الفدا يا لوعة الأيام شوقي شاهد في حبه والشوق أصدق شاهدا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، تدوين السنة كتابا درس مزدوم الترمز بس إكينش فصل يكيب تختيجنا كامس الكتب الستة مشهور هالت كتاب حق داقي موضوع يكيب تختيجنا كامس المؤلف رحمه الله هيتدلر كي قال الحافظ أبو الحجاج المزي مزي رحمه الله هيتدلر ديدم مزي رحمه الله ابن كثير رحمه الله من أستاذ لر قينة لر بلاد ديدك أتكن كان لركي وأما السنة فإن الله وفق لها حفاظا عارفين وجهابذة عالمين وصيارفة ناقدين أما سنتك الذي ينبسك الله تعالى بو سنتنا saqlash uchun ya'ni Alloh taoloni yaxshi tanigan hofiz muhaddislarni va jahabidatin alimin deyapti. Buyuk allomalarni va sayyorafatin naqidin hadislarni tanqid qiladigan zaifini sahihidan ajratadigan olimlarni muvaffaq qildi, nasib qildi deyapti. Sayyorafa o'zi asli tillonni zaifligi, sof tillonmi yoki sof emasmi ajratib beradigan sarrohlarga aytiladi-yu. Zargarlarga. Lekin bitta maqsad hadisni zaifi sahihini ajrata biladigan olimlarni nasib qildi deyapti. Ya'ni fun anha tahrif al-ghalin va intihal al-mubtilin va ta'bir al-jahilin deyapti. Ular sunnatni shu haddidan oshgan, g'uluv ketganlarni noto'g'ri talqinlari va intihal al-mubtilin, ya'ni botil da'volar bilan o'zini islomga nisbat berganlarni, quruq da'volarini, johillarni ta'birlaridan sunnatni tozalashadi. فتنوعوا في تصنيفها وتفننوا في تدوينها على أنحاء كثيرة وضروب عديدة حرصا على حفظها وخوفا من إضاعتها. ولارش سنتنا سخلش ونيوبول كتشلكتان زايبول شلكتان يعني سنتنا سخلش كحريس بولب ونزايبول كتشلكتان كوركب تما خلشت تنوعوا في تصنيفها دي بتخرخ الأسلوب لارده شو سنت بارس ده كتاب لار يازشت تفننوا في تدوينها على أنحاء كثيرة وضروب عديدة ويا مش معنى ده يعني خارخل أسلوب لارده خارخل شكل ده ما حديث كتاب لار يازش تديابته وكان من أحسنها تصنيفا وأجودها تعليفا يازلش جهتا إن يخش راغه حديث كتاب لارنا عرس ده تزلش جهتا إن صفت لي راغه وأكثرها صوابا تغر راغه وأقلها خطأ خطاس كم راغ جهتا وأعمها نفعا وأعودها فائدة إن منفعت لراها وأعظمها بركة بركة كبراها وأيسرها مؤونة يعني أنصن راها وأحسنها قبولا عند الموافق والمخالف حتى موافق بغان مخالف بغان طرف كهم قبل قلنجان بغان وأجلها موضعا عند الخاصة والعامة عالم لارو عم لار نزددا إن هرمتك سزاور بغان من أبو ألت تكتاب تب حاضر كتب الستان سنة بتدلر صحيح أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري برنس شو محمد إمام بخاري صحيح لرى ثم صحيح أبي الحسين مسلم بن الحجاج النيسابوري ثم بعدهما كتاب السنن لأبي داود سليمان بن الأشعث السجستاني ثم كتاب الجامع لأبي عيسى محمد بن عيسى الترمذي ثم كتاب السنن لأبي عبد الرحمن أحمد بن شعيب النسائي ثم كتاب السنن لأبي عبد الله محمد بن يزيد المعروف بابن ماجة القزويني وإن لم يبلغ درجتهم ديبت دمك شو قلت كتب الستة أنا أصحابنا ذكر قلب كتاب لنا ذكر قلب شو حديث كتاب لنا إيش ده منا شو يقارد صفات لنا صفات لنا جن لنا منا شو كتاب لنا ديابت ابن ماجه كي جند يقارد جلنا درجة سد بوما سهم لكن بوهم شو عالت كتاب شيء كرت اللي جند بزعتك بعض علماء لر نور نجى إمام ماتان كيرجز جند ديك بتكن داس لرده ابن ماجه نور نجى إمام مالك ماتان سنة عالتنش كتاب ترز ذكر خيان لر بوجان لكن keyinchalik kutub sitte desa şu İbn Mace'nin sunanları nazarda tutuladı şu 5 kitap bilan. Ki aytibdilar ki "Ve li kulli vahidin min hadihi al-kutub as-sittati mizatuha mizatun ya'rifuha ahlu hada ash-sha'n." Mana bu 6 ta kitobda har birini o'ziga xos bir xususiyatlari bor. Buni o'sha mutaxassislar, hadis mutaxassislari buni yaxshi biladi deyapti. "Fashtaharat hadihi al-kutub bayna al-anam."
Yani bu kitaplar halk arasında şöhret kazanıp وَاَنْتَشَرَتْ فِي بِلَادِ الْاِسْلَامِ İslam diyarlarında keyin yayıldı. وَعَظُمَ الْاِنْتِفَعُ بِهَا Cüda hem katta manfaati buldu bu kitaplarını. وَحَرِصَ الطُّلَّابُ وَطُلَّابُ الْعِلْمِ عَلَى تَحْصِيلِهَا Talib-i ilimler bunu örgenişke katta kirişti. وَصُنِّفَتْ فِيهَا تَصَانِيفِ Bu hakkında cüda hem köp kitaplar yazıldı. وَعُلِّقَتْ عَلَيْهَا تَعَالِيقُ Yani ular hakkında hılma hıl izahlar yazıldı. بعضها في معرفة ما اشتملت عليه من المتون وبعضها في معرفة ما احتوت عليه من الأسانيد وبعضها في مجموع ذلك يعني bu asarların ayrımları şu mazkur kitaplar üzerine agan metinler hakkında bolsa başka bazıları bu kitaplardaki sanatlar bazıları bolsa mecmu zalik ikalasını cemlegan yani şu kitaplar hakkında metinler hakkında alohida sanatlar hakkında yoki ham metin ham sanatlar hakkında bir qancha kitoblar yozilgan bu kutubu sittaga taalluqli nimalar Endi har bir kutubu sittani har biriga alohida to'xtab o'tadi. Birinchisi bugungi darsimizning mavzusi Sahihul Imam al-Bukhari, Imam Buxoriyning sahihlari. Imam Buxoriyning sahihlari. Xo'p, Imam Buxoriyning sahihlariga taalluqli bir qancha ma'lumot beradilar. 11 nuqtaga to'xtab o'tarkanlar. 11 ta nuqtaga to'xtab o'tadi. Birinchisi al-muallif. Sahihul Buxoriyning muallifi kim? Birinci nokta demek muallif Ebu Abdillah Muhammed ibn İsmail ibn İbrahim ibn el-Mughira el-Bukhari el-Cu'fi mevlahum Şeyhul İslam ve İmamul Huffaz Amirul Mu'minin fil hadis sahibut tasanif el-kesire kana mevliduhu fi Şevval sene 94 ve 100 mat sene 56 ve 200 el-Hicre demek muallif hamamızga ma'ruf şu Muhammed ibn İsmail Buhari rahmehullah buladılar tuğulgan yılları 194-ci il hicratını 194-ci ili tuğulub, hicratını 256-ci ili vefat etkən rahimahullah. İsmul kitab, kitabın ismi, İştəhara beynil ulemə bi sahihil Buxari. Ulamalar nəzdə qısqartırılıb, sahihil Buxari digən nam bilən məşhur bugən kitabları. Əmmə ismuhu kəmə vada'ahu müəllifuhu, əmmə müəllif rahimahullahını, özünün, yəni İmam Buxari'nin qoygən namları, yəni kitabkə, قال ناملار فقال الإمام يحيى ابن شرف النووي رحمه الله سماه الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم سننه وأيامه دمك أصل اسمه ما نشوف وزن اسم الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم سننه وأيامه قال الحافظ ابن حجر سماه الجامع الصحيح المسند من حديث رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem sunanihi ve ayyamihi demek mana bu İbn Hacer rahmehullah aytgan kitobning nomi İmam Navavi aytgandan ko'ra qisqaroq Jami'ul Musnadus Sahih nimaga jami' deb ataldi kitob jami' deb atalishining sababi ulamolar jami' deb qachon aytadi hadis kitoblarini agar faqat fiqhi ahkomlarni o'ziga cheklanmasdan boshqa mavzularni ham ichiga olgan bo'lsa, aqida mavzularini, oxirat kuniga iymon keltirish mavzularini, tarixga taalluqli, siyratga taalluqli mavzular va hokazo, masalan, Qur'on tafsiriga taalluqli hadislarni va hokazo, shularni ham zikr qilinadigan bo'lsa, bu jami' deyiladi. Shuning uchun Imom Buxoriyning sahihlari, Imom Muslimning sahihlari jami'ga kiradi. Qolgan 4 ta kutubu sittadan qolgan 4 talari Sunanul Arba'a deb taniladi. Lekin aslida İmam Tirmiziyning sunanlari Jami'ut Tirmiziy deyiladi. U ham jami kitob, tafsir boblari ham boshqa fiqhi boblardan boshqa boblar ham bor, lekin taqliban nima qilinadi? Sunanul Arba'a deb sunan nomi bilan mashhur bo'lgan Sunanul Tirmiziy deyiladi, lekin asli jami kitob. Kitobning ismi Jami. Boshqa mavzular ham bor. Boshqa mavzular ham bor. Ya'ni fiqhi boblarni o'ziga cheklanmaganlar. Lekin taqlib bobidan Sunanul Arba'a deyiladi. Xo'p, demak jami' deyilganining sababi shu. Al-musnad. Xo'p, musnad deyildi. Demak, sanat bilan zikr qilingan degani, ya'ni o'zini ustozi Imom Buxoriy, ustozining ustozidan va hokazo to Rasululloh sallallohu alayhi vasallamgacha sanat bilan zikr qilinadigan hadislar. Shunga ko'ra mana shu yerda biroz to'xtab o'tamiz Imom Buxoriyning muallaqotlariga, chunki shayx zikr qilmayapti. Odatda Imom Buxoriyning sahihlari haqida gapirilsa, muallaqotlar haqida albatta to'xtalib o'tiladi. Lekin mana shu ismdan musnad deyishligidan ulamolar aytishadiki, Sahih al-Buxoriyda musnad bo'lmagan hadislar ham bor. Musnad bo'lmagan muallaq hadislar bor. Xo'p, muallaq hadisdan maqsad Imom Buxoriy yo to'g'ridan-to'g'ri o'zi
uchratmagan tobiindan yoki sahobadan qola fulan deb aytadi. Falonchi falonday degan deb aytilsa, bu demak kitobini shartiga kirmaydi deyishadi. Chunki kitobining nomi o'zi al-jami' musnadus sahih deyildi. Shunga ko'ra musnad bo'lmagan muallaqotlar Imom Buxoriyning sahihidagi shartiga kirmaydi deyishadi. Imom Buxoriyning shartiga kirmaydi. Shuning uchun mabodo ba'zilar Imom Buxoriyning sahihida zaif hadis bormi desa, nimani ko'zda tutyapsan deyiladi. Agar musnad bo'lgan hadislarni ko'zda tutsa, zaif hadis yo'q. Ba'zi ulamolar tanqid qilgan hadislar bor, bularni ham deyarli aksarida haq Imom Buxoriy tarafda. Ammo muallaqotlarning ichida zaiflari bormi deyilsa, bo'lishi mumkin deyiladi. Muallaqotlarni hozir men misol keltiraman oldin. Masalan, Imom Buxoriy ilm kitobida, Kitabul ilmda, Babul ihtibot fil ilmi wal hikma, ilmu hikmatga havas qilish haqida degan bobni ostida qala Umaru tafaqqahu qabla an tusawwadu deganlar. Tafaqqahu qabla an tusawwadu, ya'ni rahbar qilinishingizdan oldin faqih bo'lib oling. Erta kuni sayyid bo'lib odamlarga bosh bo'lishdan oldin ta'lim oling deyilgan Umar radhiyallohu anhu so'zlari. Haqiqatda talib ilmlar uchun eng muhim bo'lgan nimalardan. Erta kuni maydonga chiqib da'vat qilib yoki odamlarga bosh bo'lgandan keyin kitob nima qilishga vaqtingiz bo'lmaydi. Ba'zi ustozlarimiz aytardi, maktabga kirib kitoblarni ko'rib ezilib ketamiz dedi. Vaqti yo'q, o'qishga vaqti yo'q dedi. Chunki xalqqa ham chiqish kerak, ularning nimasi bor, xizmati bor, boshqasi bor. Xullas, o'sha bosh bo'lishdan oldin nima qilib olish kerak? Inson o'qib olish kerak, keyin imkon bo'lmaydi. Xullas, mana shu qala Umar dedi. To'g'ri, Umar radhiyallohu ko'rganmilar? Yo'q, sanadni zikr qilmadi. Demak, sanadni zikr qilmasa, bilinki, mana shu muallaqot deyiladi. G'oliban bobni boshida keltiradi, keyin hadislar keltiradi. Yoki bo'lmasa, misol keltirsak yana, masalan, Babul xuruji fi talabil ilm, ilm talabida yo'lga chiqish haqidagi bobni ostida ورحل جابر بن عبد الله مسيرة شهر إلى عبد الله بن أنيس في حديث واحد. جابر بن عبد الله رضي الله عنهما بالتحديث أجن برأيلك مصافان بصف عبد الله بن أنيس رضي الله عنه هزرق بارغان ديلي بتخلين. جابر رضي الله عنه بارغان لغنى أجلارك واحب مدى سند كان بنا سند ذكر قلم مادى من أبو هذا معلقات ديلاد سند ذكر قلم مسا معلقات ديلاد خب بو معلقات لار Imom Buxoriyni shartidan emas deyishadi. Shuning uchun Imom Buxoriy kitoblarini musnad dedi. Musnad bo'lmagani demak Imom Buxoriy shartiga kirmaydi deyishgan. Shunga ko'ra Imom Buxoriy shartiga kirmasa zaif deb aytilaveradimi deyilsa, ulamolar o'rganib chiqib nima deyishadi? Muallaqotlar ikki xil bo'ladi. Majzum va g'ayru majzum deydi. Majzum degani mana bu yerda kelgandek qala Umar dedi. Umar aytdi, tafaqqahu qabla, mana bu majzum deyiladi. G'ayru majzum degani qila deyilsa yoki zukira an fulan deyilsa falonchidan zikr qilinadi yoki aytilgan deb majhul siyg'asida keltirsa, buni ulamolar muallaq bi siyg'atin g'ayr majzum deyiladi. Jazm qilib aytmadilar. Shunga ko'ra agar jazm qilgan bo'lsa, bilingki, u sahih deyishadi ulamolar tekshirib chiqib. Lekin majzum bo'lmasa, bu ham zaif degani emas, sahih bo'lgani bor, zaif bo'lib chiqishi ham mumkin sanadi deyiladi. Ibn Hajar rahimahulloh Fathul Boriyda shu bitta-bitta har bitta hadisni sharhlab o'tgan bo'lsalar, undan tashqari yana qilgan xizmatlardan biri Tag'liq va Ta'liq degan kitoblari bor. Tag'liq va Ta'liq degani o'sha siz Imom Buxoriy sahihlarida kelgan muallaqotlarni sanadini zikr qilib chiqqan. Mavsul holatda zikr qilgan, musnad holatda zikr qilib chiqqan. Xo'p, masalan Umar radhiyallohu anhu mana shu so'zi kimdan kelgan? Sanadini bir chetdan bayon qilib, sahihmi zaifmi xullas nima qilgan hammasini bayon qilgan. O'zi aslo shu xulosa muallaqotlar jazm holatda bo'lsa sahih bo'ladi degani o'sha hammasi dirosadan keyin, o'rganib chiqilgandan keyin aytilgan xulosalar bor. Tag'liq va ta'liq. Tag'liq va ta'liq. Go'yoki o'sha muallaqotni orada bo'shliq bor, shuni yopgan. Xullas, nima qiladi? O'shani san'atlarini birma-bir bayon qilib chiqadilar. Buni muallaqotni Imom Muattoni nimasida, menimcha aytdikmi, aytmadikmi? Keldimi biz bilan, kitobda keldimi yo'q bilmayman, balag'ot deyiladi. Imom Malikning Muattosida balag'oni an fulan deydi. Falonchidan menga yetib kelgan o'sha Imom Buxoriydagi muallaqotlarga o'xshaydi. Shuning uchun balog'atul Imom Malik deyiladi. Imom Malikning muattosi haqida gapirilsa balog'at deyiladi. Balog'at desa bilingki, o'sha balog'ani an fulan desa, falonchidan menga yetib kelgan xabarga ko'ra deb aytilsa, shu muallaq ma'nosida. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, muallaqotlar jazm siyg'asida kelgan bo'lsa, bilingki, bu sahih. Agar majzum siyg'ada bo'lmasa, unda
sahih bo'lishi ham mumkin, zaif bo'lishi ham mumkin, lekin zaiflari kam. Ustozlardan eshitgan nima bo'yicha zaif bo'lgani ham juda kam. Shuncha mabodo zaif hadis bormi deyilsa, muallaqotlarni majzum bo'lmagan suratda kelgan muallaqotlarni orasida bo'lishi mumkin deyiladi. Tushunilgan? Xo'p. Demak, al-jami'ul musnad as-sahih deyildi. Demak, sahih bo'lishlikni shart qilgan albatta al-muxtasar ixtisor qilingan degani, ular o'sha olimlarning nazarida muxtasar bo'lgan. Biz nazimizda Imom Arba'in Navaviy muxtasar o'zlarini himmatiga yarasha o'sha paytda ancha hadisdan tanlab olingan bu. Shuning uchun muxtasar deyildi. Min umuri Rasulillah sallallohu alayhi vasallam va sunanihi va ayyamihi deyishlikdan bilasizki, demak bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha siratlari haqida ham keltirilgan hadislarni, demak bu jami' ekanligini bilamiz, faqat ahkomlarni o'ziga cheklanmagan ekan. Xo'p, bu birinchi nuqta ismul kitob. Al-ba'is ala ta'lifihi. Endi kitobni yozishga undagan sabab nima bo'lgan? Imom Buxoriyni mana bu kitobni yozishga undagan sabab nima bo'lgan? 3 sabab, xulosa qilib olib keladigan bo'lsak, 3 sabab bo'lgan ekan. Ulamolar zikr qilgan sabablar 3 sabab. Birinchi sabab qolil Hafiz ibn Hajar, Ibn Hajar rahimahulloh aytadilarki, "Lamma ra'a al-Bukhari tilka at-tasanif allati ulifat qabla 'asrihi, wajadaha bihasab al-wad'i jami'atan baynama yadkhulu tahta at-tashih wa at-tahsin." Imom Buxoriy o'z zamonidan, o'z asridan oldingi yozilgan kitoblarni ko'zdan kechirib, ularni shu sahih yoki hasan bo'lganlarini topdi. Ya'ni bihasabil wad'i degani keyingi mana olimlar qo'ygan shartli atamalarga ko'ra, istirohlarga ko'ra hasan yoki zaif bo'lganlarini topdi deyapti. Wal kathiru minha yashmaluhu at-tad'if. Demak, undan oldingi kitoblarda sahih zaiflar ham, hasan zaiflar ham va hatto zaif hadislar ham bo'lgan, ko'plarining orasida zaif hadislar ham zikr qilingan kitoblar bo'lgan. Fala yuqalu li ghathihi samin degani bu kitoblarning orasidagi ozg'in bo'lganiga semiz deb aytib bo'lmaydigan zaif hadislar bo'lgan deyapti. Ya'ni maqsad zaif bo'lganiga sahih deb bo'lmaydi. Fala yuqalu li ghathihi ghas ozg'in, samin ozg'indan maqsad zaifni ko'zda tutyapti. Samin deb semizni deb turib sahihni ko'zda tutyapti. Maqsad fala yuqalu li ghathi samin bu kitoblarning orasida modomki zaif bor ekan, zaifiga o'sha ozg'iniga semiz deb sifatlay olmaysiz. Zaifini sahihga chiqara olmaymiz. Sahihga chiqara olmaymiz. Harraka himmatahu li jam'i al-hadith as-sahih alladhi la yartabu fihi amin. Biron bir amin bo'lgan kishi shubhalanmaydigan faqat sahih hadislarni o'zini jamlashga himmat qiziqishini bu narsa uyg'otdi deyapti. Ya'ni oldingi kitoblar sahih, hasan, zaifni jamlagan bo'lishi Imom Buxoriyni faqatgina sahih hadislarni o'zini jamlashga bo'lgan himmatini uyg'otdi deyapti bu narsa. Demak, bu birinchi sabab deyapti. Ya'ni oldingi yozilgan kitoblarning orasida faqat sahih hadislar to'plangan biron bir kitob ko'rmaganligi uchun shuni o'zini jamlash kirishdi deyapti. Va qol bu ikkinchi sabab ekan Imom Buxoriy aytishlaricha. Va qawwa azmahu ma sami'ahu min ustadihi Amirul Mu'minin fil hadisi wal fiqh Ishaq ibn Rahawi. Haythu qala لو جمعتم كتابا لصحيح سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن حجر رحمه الله aytadilar ki Imom Buxoriyni yanada qarorini qat'iylashtirgan narsa nima ustozlari Amirul Mu'minin fil hadis hadis va fiqhdagi Amirul Mu'minin hisoblangan Ishoq ibn Rahawiyni aytgan so'zlari nima degandilar لو جمعتم كتابا لصحيح سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ya'ni qani edi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatlaridan faqat sahih bo'lganlarini jamlasanglar deb shogirdlarga ishora qiladilar. Shunda Imom Buxoriy aytgan ekanlarki, qala al-Buxoriy fa waqa'a zalika fi qalbi fa akhadhtu fi jam'i al-jami' as-sahih. Shu paytda shu narsani ko'nglimga tugib qo'ydim deganlar. Ya'ni va sahih jami'ni yig'ishga kirishdim, jamlashga kirishdim degan ekanlar. Demak, gohida ustozni shogirdlarga bergan maslahati ham hech narsaga o'xshatilmaydi-yu, gohida berilgan ozgina maslahatdan kimdir shuni unumli foydalanish mumkin. Bu ham ustozga masalan oldi o'tirgan shogirdlarni hech kim sanamay bor maslahati bo'lsa aytish kerak. Diyga bir nima dalil bo'lsa, ikkinchisi shogirdlar ham ustozni zikr qilgan gohida ba'zi maslahatlarni be'tibor qoldirmaslik kerak. Ko'p bo'ladi, hali yana uchraydi ko'rasizlar. Inshaalloh kitobda davomida keladi. Ba'zi olimlar shu ustozining maslahati bilan bir qancha boshqalar yozmagan kitoblarni, hadis kitoblarini yozganligi hali ishora keladi. Bu ham shu ustozlarning maslahati bilan bo'lgan. خب 3 سبب ما كان وقال الحافظ ايضا وروينا بالاسناد الثابت عن محمد بن سليمان بن فارس قال سمعت ابا عبد الله البخاري يقول ابن حجر غالبا حافظ ديلسه ابن حجر تزد تطلع نام ايت المسا
Hatimatul Huffaz, hafızların hatıması İbn Hacer rahimehullah nazarında tutuladı. Ruvina bil isnad sabit, bizga sabit isnad bilan yetib kelgan rivoyat qilingan deyapti. Muhammad ibn Sulayman al-Faris aytgan ekanlarki, İmam Buxoriyni o'zlaridan eshitganman dedilar. İmam Buxoriy aytgan ekanlarki, ra'aytu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam va ka'anni bayna yadayhi va bi yadayya mirwahatun azubbu anhu deyaptilar. Tushimda ko'rdim. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yonlarida ekanman, qo'llarimda yelpig'ich bilan u kishini yelpib o'tirgan ekanman dedi. Yelpig'ichni olib, xullas yelpib o'tirganligimni ko'rganman. Fa sa'altu ba'd al-mu'abbirin, bu haqda ba'zi tush ta'bir qiladiganlardan so'raganimda shuni nima deb ta'bir qilgan ekanlar, faqolali anta tadubbu anhu al-kadiba, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan, ya'ni u kishining hadislaridan sen yolg'onni yelpib ketkizasan deb ta'bir qilgan ekanlar. Fa huwa allazi hamalani ala ikhroj al-jami' shu jami' as-sahihni to'plashga yoki rivoyat umuman chiqarishga, shu kitobni yozishga meni undagan narsa shu bo'lgan deyaptilar. Demak, xulosa 3ta sabab bo'lgan ekan. Birinchisi, oldingi kitoblarda sahih, faqat sahih hadisga cheklangan kitobni topmaganliklari, ikkinchisi ustozining maslahati, uchinchisi ko'rgan tushlari sabab bo'lgan ekan. Bu ikinci nuqta. Kitobni yozilish sababini bildik. Uchinchisi mavduuhu wal kashfu an maghzahu fihi deyaptilar. Demak, kitobni mavzusi, asosiy mavzusi va asl ko'zlangan maqsadni bayon qilish deyapti. Ya'ni nima sababdan kitobda asl mavzusi nima? Maqsadlari nima bo'lgan kitobni yozishdan? Deyarli ikkita sabab zikr qilinadi. Qala al-hafiz, e'tibor beringlar, yuqoridagi naqllarda ham, mana keyingi kelayotgan naqllarda ham qaysi kitobga ishora qilyaptilar? Hoshiyada Hadiyus Sari. Hadiyus Sari qanaqa kitob? Fathul Bari muqaddimasi. Fathul Bari kitobini birinchi mujalladi Hadiyus Sari degan nom bilan mashhur. Shu Imom Buxoriy haqida butun ma'lumotlarni, mana shu hozirgi kelayotgan ma'lumotlarni aksari bundan ko'p bitta qalin kitob, ya'ni birinchi mujallad hammasi Hadiyus Sari, shu Imom Buxoriyni sahihlari, Imom Buxoriyni hayoti va sahihlariga bag'ishlangan. Shuning uchun kengroq nima ma'lumot olaman deganlar shu Hadiyus Sari kitobiga murojaat qilinadi. Qala al-hafiz taqarrara annahu iltazama as-sihha. İbn Hacer rahmehullah aytadılar ki, Buhari kitabka, yani fakat sahih hadislerini yine kirtişini karar kıganligi bu anıq deyapti. Ve ennehu la yurdu fihi illa hadithen sahihan. Yani fakat yine sahih hadis kirtiş zamanda şunu özge şart kıganlar. Ve mimma nakallahu anhu min rivayetil a'immeti anhu salihan. Ve bu, yani imamlaram açık rivayet kıgan. Başka a'immeler, başka ulamalaram bunu, yani faqatgina sahih hadislarni to'plash kerak, asosiy maqsadi shu bo'lgan ekanligini boshqa imomlar ham buni aytgan deyapti. Summa ra'a alla yukhliyahu min al-fawaid al-fiqhiyya wa an-nukat al-hukmiyya deyapti. Keyin Imom Buxoriy fiqhiy foydalar va ahkomlarga oid nozik ilmiy xulosalardan ham kitobini xoli qo'ymaslikni qaror qildi. Ya'ni bu ikkinchi asosiy maqsad. Faqat sahih hadislarni to'plab qo'ya qolish bilan kifoyalanmasdan fiqhiy bir foydalarni ham maqsad qilganlar. استخرج بفهمه من المتون معاني كثيره ديت o'z fahmlari bilan matnlardan hadislarni matnlaridan juda ham ko'p ma'nolarni istinbot qilganlar farraqaha fi abwabil kitab bihasab tanasubiha va bu narsani kitobdagi boblarga ajratgan munosib o'rniga qarab ya'ni qaysi hadisni qaysi bob ostida zikr qilish munosib bo'lgan bo'lsa o'sha bob ostida zikr qilib xullas fiqhiy foydalarini nima qilgan shu tarqoq holatda har bitta bobni boshida qo'ygan savlohasida bayon qilganlar va atana fihi bi ayatil ahkam ahkom oyatlariga ham e'tibor qaratganlar fantaza minha dalalatil badi'a juda ham bir ajoyib foydalar dalolatlar olgan ahkom oyatlaridan va salaka fil isharati ila tafsiriha as-subul al-wasi'ati deyapti ya'ni bu oyatlarni tafsiriga ishora qilishda ham nihoyatda keng yo'llardan foydalangan deyaptilar. خب وقال محي الدين النووي امام نووي ايتكن كان لركي ليس مقصود البخاري الاقتصار على الاحاديث فقط امام بخاري مقصده فقط صحيح حديثلارني özgegina cheklanib qo'ya qolish emas bal muraduhu al-istinbat minha wal-istidlal li abwab aradaha balki asosiy maqsadi nima ekan qisqacha qilib aytganda asosiy mavzusi sahih hadislarni to'plash bu bir ikkinchisi fiqhi foydalardan ham nima qilish qoli qilmaslikni iroda qilganlar fiqhi foydalar ham zikr qilganlar. Xo'p, keyingi nuqta. Nechinchi nuqta bo'lyapti? 5-chimi? 5-chi nuqta tarojimul Buxoriy fi sahihihi. Imom Buxoriyni
sahihidagi sarlohalar, tarojim bu yerda shu boblarga qo'ygan sarlohalar haqida. Qala Abu Ahmad ibn Adi ibn Abdul Quddus ibn Hammam qol shahidtu 'iddata mashayikh yaqulun حول البخاري تراجم جامعه أي بيضها بين قبر النبي صلى الله عليه وسلم ومنبره كان يصلي لكل ترجمة ركعتين. أبو أحمد بن عدي بن عبد القدوس بن حمام أتكن كان لاركيمين بركان شما شايخ لاردان شن دي أتكن لك لارن قواه بوغن من دي أبتلار إمام بخاري وز جامع الصحيح لارنين صلى الله لارن حول دي يعني بتبيض ضد نماخ لي أبتل ta'sir qilyapti, ya'ni oqqa ko'chirish, chirnavak bo'lib qolgan oqqa ko'chirish deymizu, shu oqqa ko'chirgan deyapti. Qayerda? Bayna qabri nabiy sollallohu alayhi vasallam minbarihi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qabrlari bilan minbarlarini orasida oqqa ko'chirganlar shu sallohalarni. Va kana yusolli li kulli tarjamatin rak'atan, har bir sallohani qo'yishdan oldin 2 rakat namoz o'qiganlar deydi. Oyni yog'dusida yozardi deydilar ulamolar. Bu paytda hozirgi nimalar bo'lmagan, bu svetlar bo'lmagan. Chiroqlar bo'lmagan. Oyni yog'dusida kechalari o'tirib o'sha sahih har bitta bob endi qo'yaverasiz. Kitob Imom Buxoriyda kitob. Ishda 97 ta kitob bor. Kitob deb boshlang. Har bir kitobni ostidagi boblarni endi qo'yavering. Har bitta bobda 30 ta, 40 ta undan ko'p xullas boblar bor. Har bitta bobga qo'yilgan tarjimaga o'sha sarloha uchun 2 rakat namoz o'qiganlar debdi. كركات نماز وخجانلار. قال الحافظ ولنذكر ضابطا يشمل على بيان أنواع التراجم فيه ديابت وهي ظاهرة وخفية. ابن حجر رحمه الله يتدلر كي عند شو صحيح بخاري داقي صار الله لارنا ترنا بيان قلا دي جنبر ضابط يعني قاعدة أنا بذكر قليلك ديابت إك قسم قبل شنو ممكن ديابت ظاهرة وخفية يعني ظاهر بو جانبار مخفي بو جانبار ديابت صار الله لارنا boblarda qo'yilgan sarlohalarni zohiri xofiy bo'lib ikkiga bo'lamiz deyapti. Ammo zohiratu fa hiya an takuna at-tarjamatu dalatan bil mutabaqati lima yuradu fi madmuniha deyapti. Ya'ni sarloha ostidagi hadislarga aynan mos ravishda dalolat qiladigan sarlohalar deyapti. Ya'ni shu bobni o'qisangiz, ostidagi hadis sarloha bilan hadis orasidagi munosabat yorqin ko'rinadi. Bil mutabaqa degani to'liq ravishda to'g'ri keladi. Ba'zilar bor, ochiq bo'ldi. Bobni keltiradi, bobni o'qisangiz ostida keltirilgan hadis shu bobdagi masala uchun ekanligini ochiq nima qilinadi anglab olish qiyin bo'lmagan zohir bo'lgan sarlohalar. Va ammal xofiyatu va hiya allati la tudraku mutabaqatuha li madmunil bab, bob ostidagi shu bobni mazmuniga munosib bo'lishligi la tudrak, buni anglab yetish qiyin illa bin nazari al fahisi va tafkiri daqiq deyapti. Ya'ni juda ham chuqur tafakkur qilgandan keyingina bu munosabatni anglab olishingiz mumkin. Qohida bobni o'qiysiz, ostidagi hadisni o'qisangiz nima munosabati bor deysiz? Bobdagi sarlohaga bu hadis nima aloqasi bor deb ko'pchilik ulamolarni hayratga solgan Imom Buxoriyni tarjima shu tarojimlari. Hatto ba'zi shorihlar ochiq bobni ostida keltirishni munosabati yo'q deyishgan. Ko'p hadislarga kelib, shunaqa munosabati yo'q bu hadis deydi. Lekin shu yerda Ibn Hajar rahimahulloh iloji boricha bayon qilishga harakat qilgan har bitta hadis ostida nima sababdan keltirganligini haqiqatda zohirda bir qarasangiz ochiq bir nima ko'rinmaydi, munosabat ko'rinmaydi. Shuning uchun aytibdiki, va hadal mawdi' huwa mu'zam ma yushkil min tarajim hadal kitob deyapti. Demak, mana shu o'rin eng chigal bo'lgan o'rin shu deyapti. Sarlohalar ichida o'sha maxfiy bo'lgan sarlohalar nima aloqasi bor deydi haqiqatda. Shuning uchun doim Imom Buxoriyni o'qisangiz, albatta sarlohani o'qigandan keyin ostidagi hadisning nima aloqasi borligi bir ozgina fikr yuritishga harakat qiling. Qohida ochiq bo'ladi bu narsa ko'pincha, lekin ko'p o'rinda maxfiy bo'ladi. Mabodo anglab yeta olmasa, sizdan oldin qancha olimlar anglab yeta olmagan joylar bor. Buni endi sharhlarga murojaat qilasiz, boshqa qilasiz va hokazo. Va li hada ishtahara min qawli jam'in min al-fudala fiqh al-Bukhari fi tarajumihi. Shuning uchun bir qancha olimlardan mashhur bo'lgan so'z nima ekan? Imom Buxoriyning fiqhi uning qo'ygan sarlohalarida deyishgan. Imom Buxoriyning fiqhini bilmoqchi bo'lsangiz, fiqh kitob yozmaganlar. Lekin Imom Buxoriyning fiqhini qaysi masalada, qaysi mazhabda e'tibor qilganligini bilmoqchi bo'lsangiz, nimasiga qaytasiz? Sarlohaga qayting. O'sha sarlohalar bilan bobni orasidagi munosabatdan Imom Buxoriyning nimasini bilib olasiz, fiqhini bilib olasiz deyishadi. Uchun bu shunday o'tib ketavermaslik kerak. Buxoriyni o'qidingizmi? Albatta, sarlohani o'qib, yaxshilab tushunib olib turib, keyin nima? Hadisning sarlohaga nima aloqasi bor?
Albatta, taammul qilmasdan o'tmaslik kerak. Chunki asosiy fiqh shunda bo'ladi. G'oliban mazhabini ochiq bayon qilmaydilar Imom Buxoriy. Illo shu sarlohlar orqali bayon qilganlar deyishadi ulamolar. Va aksar ma yaf'alul Buxoriy zalik g'oliban qachon unga o'xshash yo'l tutadi? Ya'ni maxfiy sarlohlar zohir bo'lmagan sarlohlarga qachon o'tadi? Idza lam yajid hadisan ala shartihi fil bab zahira al ma'na fil maqsad alladhi tarjama bihi deyapti. O'zi nima maqsadda sarloha qo'ygan bo'lsa, shu maqsadiga to'g'ri keladigan hadisni topmasa, va bu hadis chunki bu hadis o'zining shartiga to'g'ri kelish kerak. Hadislarni jamlashda o'ziga juda ham qattiq shart qo'yganlar. Shu qo'ygan sarlohasiga shartiga to'g'ri kelmaydigan nima kelishi mumkin? Hadis topmasa nima qiladi? O'zining shartiga to'g'ri keladigan boshqa hadisni olib keladi, uni maxfiy bir baribir shu bobga aloqasi bo'ladi. Shu paytda endi mana shu yo'lni tutadi, deyapti. Ochiq bo'lgan hadis bo'lishi mumkin, lekin u shartiga to'g'ri kelmaydi. Lekin boshqa hadisni olib keladi, bu hadisda baribir dalolat bo'ladi, nozik bir dalolat bo'ladi, uni ulamolar anglab yetadi. Shu paytda shu yo'lni tutadi, deyapti. Shuncha aytibdiki, idza lam yajid hadisan ala shartihi fil bab zahira al ma'na fil maqsad alladhi tarjama bihi va yastanbitu al fiqh minhu, deyapti. Shu fiqhni istinbot qilmoqchi bo'lgan o'zi qaysi maqsadda sarloha qo'ygan bo'lsa, shu maqsadga muvofiq ochiq bo'lgan bir shartiga muvofiq hadis topmagan paytda shunaqa qiladi, deyapti. Va qad yaf'alu zalika li gharadi shahdil ahzan azhan, deyapti. Gohida bu ishni kitobxonni aql zakovatini charxlash uchun ham qilishi mumkin, deyapti. Ya'ni gohida yo'q, ochiq hadis ham bo'lishi mumkin. Buni ham zikr qilish mumkin. Keyin ostidan ba'zi bir hadislar munosib zohirda munosib bo'lmagan hadislar zikr qiladi-yu, lekin qandaydir munosabat bor, bu o'quvchini endi kitobxonni o'zini nima zehnini charxlash uchun keltirish mumkin, deyapti. Va kathiran ma yaf'alu hada haythu yadhkuru al-hadis al-mufassir li zalika fi mawdi'in akhar mutaqaddiman aw mutaakhiran. Lekin g'oliban o'sha maxfiy bo'yicha tashab ketmaydi, deyapti. Ya'ni bu maxfiy holatda biron bir sarloha qo'ygan bo'lsa yoki munosabat sarloha bilan bobda orasidagi munosabat anglab yetmasangiz, g'oliban hali keladi mana bu yoqda. Imom Buxoriy rahmatulloh sahihlarda bitta hadisni bir necha marta takrorlaydi. Bo'lib-bo'lib zikr qiladi. G'oliban o'sha maqsadini bayon qiluvchi, tafsirlovchi deyapti, narsaga ishora qilib, o'sha hadisni undan oldin yoki keyin zikr qilgan bo'ladi, deyapti. Ya'ni shuncha aytibdiki, kathiran ma yaf'alu hada haythu yadhkuru al-hadith al-mufassir li zalika fi mawdi'in akhar mutaqaddiman aw mutaakhiran, deyapti. Ya o'sha hadisdan oldin yoki keyin o'sha hadis takrorlangan bo'lsa, gohida shunda ta'ammul qilish bilan ham maqsadini bilib olishingiz mumkin, deyapti. Masalan, hozir men esimda bor, haj bobida shart qilish haqida kelgan hadis. Duba'a radhiyallohu anhudan kelganmidi? Duba'a radhiyallohu anhudan kelganida adashmasam, shu hadisni nikoh bobida zikr qilganlar. Qaysidir nikoh bobida zikr qilganlar deyishadi, nikohdagi kafa'a bobida. Alloh alam. Lekin bu o'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga kirib, bu ayol men ozgina shu bemor bo'lib turibman, shu sog'ligim yo'q degan ma'noda kelib, haj qilmoqchi edim deganda, ishtar itri deb turib, shart qo'ygin deganlar. Shart qo'yib ihromga kiraver deganlar. Mana shu hadis nikoh ostida keltirgan. Olimlar nima aloqasi bor dedi, bob nikohdagi kafa'a tenglik bobiga nima aloqasi bor? Bo'lsa nima qilishgan? Haqiqatan hadis zohirda hech qanaqa bir nima yo'q. Lekin Duba'a radhiyallohu anhu Qurashiy bo'lib turib, Qurashiy bo'lmagan boshqaga turmushga chiqqan ekanlar, o'sha munosabatni zikr qilgan dedi. Buni shuncha olim masalan yoki o'shani tarixini bilib, nimalarni bilmasa, anglab yetish qiyin. Zohirda haj, nima hajga taalluqli narsa nikoh ostida nima haqida turib yuribdi deyishingiz mumkin. Nikoh haqida hadisda biror narsa yo'q. Lekin shu hadisda zikr qilingan ayol Qurashiy bo'lib turib, Qurashiy bo'lmaganga turmushga chiqqan. Agar yanglishmasam, shu ma'lumot shuna deyishgandi ustozlar. Allah alam. Bu bitta misol endi o'sha maxfiy bo'lganiga. Keyingi mavzu 6-chi bo'ladim. Bayanu taqti'ihi lil hadith va fa'idat i'adatihi deyildi. Imom Buxoriyni hadislarni bo'lib zikr qilishi va uni qayta-qayta bitta hadisni takrorlashini foydasi. Imom Buxoriyni boshqa kitoblardan, Sahih Muslimdan, boshqa kitoblardan ajralib turadigan joyi bitta hadisni gohida to'liq zikr qilmaydi. To'liq zikr qilish ham mumkin bir joyda, boshqa joyda takrorlab shuni shu bobga o'zini qaysi bobda ostida keltirayotgan bo'lsa, o'sha bobga munosib bo'lgan joyini o'ziga cheklanishi mumkin ko'pincha. Bo'lib-bo'lib zikr qiladi va bitta hadisni bir necha marta takrorlaydi. Bir hadisni bir necha marta takrorlaydi. Hatto ba'zi hadislarni 20 martaga yaqin zikr qiladi.
İşte bitti hadis. Lakin her kıl bablarını aslında keltiradı. Her kıl bablarını aslında keltiradı. قال ابن حجر رحمه الله قال الحافظ أبو الفضل محمد بن طاهر المقدسي في جزء له سماه جواب المتعند أبو الفضل محمد بن طاهر المقدسي شو جواب المتعند لقان كتاب دايت كان لك اعلم أن البخاري كان يذكر الحديث في كتابه في مواضع معلوم من جزبه سنك دي يبطي إمام بخاري حديثنا بيت حديثنا شو صحيح الأرض برقان شعورن دا ذكر قلان دي يبط ويستدل به في كل باب بإسناد آخر دي يبط وحرب الباب تأصدد باشق إسناد بنا ذكر قلان ويستخرج منه بحسن استنباطه وغزارة فقهه معنى يقتضيه الباب الذي أخرجه فيه ديابت قيس باب تأصدك يترجم بسه وش بابك مناسب بجانبر نما صار الله حاجة مناسب بجانبر معنى باركي شو يشون ذكر خيام بلاده يعني نما يشون قيس ترى بيت حدث تيجر متى أورندا أونا أرض أورندا وهكذا أونا أزبس أونا كبسون مقصد شو حرخ الباب لان أصدك يترده شو حدثنا ألين جد جوا كفايدة لرو Göyeki 10 merte keltirse, bilin ki 10 ta babta aslında keltirdi mi, 10 ta fayda abdi de gene bu. İmam Buhari ve şehadisten mesela. Ve hakeza. وَقَلَّمَا يُورِدُ حَد۪يثًا ف۪ي مَوْضِعَيْنِ بِإِسْنَادٍ وَاحِدٍ وَلَفْظٍ وَاحِدٍ Yani şu yerde İmam Buhari'nin yanı da hadis sahası da Amir-i Mü'minin ekenliği, Mahir ekenliği gene bir körünedi. Ulamalar şu yerde takitleşedi. Kaytargen peyitte özdeki kaytarmıydı diyeşedi. Galiben Albatta ya senedtagi bir foyda uchun ya matndagi bir o'zgarish, lafzdagi boshqacharoq bir rivoyat qilingan bo'lsa va hokazo shuni bayon qilish uchun boshqa rivoyat bilan olib keladi, boshqa sanad bilan yoki boshqacharoq lafz bilan olib keladi dedi. Bir xil holatda qaytarish juda kam uchraydi dedi. Umma orada na sanadda na lafzda farqi bo'lmagan holatda takrorlanish juda ham nodir deyshgan. Shuning uchun aytibdiki, va qallama yuridu hadisan fi mawdi'ayn bi isnadin wahidin wa lafzin wahidin. Bir isnad bitta lafz bilan Hiç farkı bulmayan halatta kaytarışlığı bu cüde kâm üçüleydi. Elbette öz ikide cahide zikir kalınçlığından bil varası ikide babda aslında zikir kalınçlığından iki kıl fayda abdi degeni bu. Lekin başka senette, metin cihetten, buran bir ziyadelik buluş mümkün bazı başka rivayetlerde ve hakeza galiben elbette başka nimeden, başka yol bilen zikir kıladı. Üçe hadiste özün, üçe senetten, üçe lafız bilen rivayet kımıydı. Kifayla kımıydı. Ve innemâ yuriduhu min tarikun uhra lima'anin nezkuruha diyebdi. Belki başka senet, tarik bu yerde, başka senet bilen kiltiradı. Şu bir kança manalar için de yaptı. Bunu biz zikir kılamız da yaptı. Şu kitabda Wallahu a'lam bi muradihi minha nezkuruha Wallahu a'lam bi muradihi minha de yaptı. Yani biz sebep, bazı sebeplerden zikir kılışımız mümkün. Yine maksadını Allah biladı. İmam Bukhari kayısı maksadda bu iştihi genliklerini. Thumme sarada temaniyete ma'anin la yettesi'ul makamu li zikriha huna. Keyin muallif şu sekste sebepte bayan kılıp. Yani ben şu sebeplerine göre, ben şu manalarına göre kaytetten kaytaradı deyip etkenler. Bu hazır Hamasını, sakiste manalarını, hamasını bir yerde zikir kılış oranı mahsede yaptı. İndi İbn Hacer Rahmetullah sözü devam etmeyi dedi ki ثُمَّ قَالْ وَأَمَّا تَقْطِيعُهُ لِلْحَدِيثِ فِي الْأَبْوَابِ تَارَةً وَاقْتِصَارُهُ مِنْهُ عَلَى بَعْضِهِ أُخْرَى فَذَلِكَ لِأَنَّهُ إِنْ كَانَ الْمَتْنُ قَصِيرًا أَوْ مُرْتَبِطًا بَعْضُهُ بِبَعْضٍ وَقَدْ اشْتَمَلَ عَلَى حُكْمَيْنِ فَصَاعِدًا فَإِنَّهُ يُعِيدُهُ بِحَسَبِ ذَلِكَ مُرَاعِيًا مَعَ ذَلِكَ عَدَمَ إِخْلَائِهِ مِنْ فَائِدَةٍ حَدِيثِيَّةٍ يَبْتَ أَمَّا حَدِيثَلَرْنِ بُولُبْ Bablarını asla zikir kılışıya keseydi yaptı. وَاَقْتِصَارُهُ مِنْهَا عَلَى بَعْضِهِ اُخْرَى Gâhıda ise oşa bölüngen bir hadisteki cümleni oşa bazısına çekileni koya kaladı. Bazısına çekileni koya kaladı. Yani ahir geçe etmeydi. Mesela اِنَّمَا الْاَعْمَالُ بِالنِّيَّةِ ahir geçe etmezden buldu. اِنَّمَا الْاَعْمَالُ بِالنِّيَّةِ وَاِنَّمَا لَكُلُمْ مَا نَوَادِبْتُ Oşa yerinin özünü zikir koya kalışı mümkün. Bazısına, metinde bazısına çekilenişi mümkün. Demek ki فذلك لانه ان كان المتن قصيرا اگر متن حديث متن قصقاgina bo'lsa yoki bir-biriga bog'liq bo'lsa va shu qisqagina matn yoki bir-biriga bog'liq bo'lgan matn ikkita hukm yoki undan ortiq bir hukmlarni o'z ichiga olgan bo'lsa fa innahu yu'iduhu bihasabi zalika imom buxoriy uni shu o'zi bo'yicha qaytaradi nimaga chunki qisqa bo'lgandan keyin uni bo'lib bo'lmaydi ma'no tugal bo'lmay qoladi yoki bir-biriga bog'liq bo'lsa ham bo'lib bo'lmaydi masalan nimani olib kelib turib hadisni olib kelib turib illa deb turib illo kelgan bo'lsa illani olib tashlasangiz aslo bir biriga bog'liq bu demak gohida matn qisqa bo'lsa yoki ma'nolar bir biriga bog'liq bo'lsa o'zini qaytaradi hadisni o'zini bo'lmasdan bo'lib zikr qilmaydi u paytda deyapti u paytda bo'lib zikr qilmaydi qaytaradi deyapti lekin muroyan azalika adama ikhlohi min faida hadisiyya hadisi biron bir foydadan xoli qoldirmaydi deyapti demak uni bo'lishni imkoni yo'q to'liq keltiradi lekin hadisi bir foyda bo'ladi albatta
كأن يريده عن شيخ سوى الذي أخرجه عنه قبل ذلك دي أتكلم باشقى شيخ دان من أصلا وش حديث نبي مثلا وأنت شيخ دان إيش تكلم بلوش إمام بخاري برمار تروات خلي كندا بر شيخ دان روات خلاده إكين جواد كيل ترجع ده إكين شيخ دان روات خلاده ألبت جانا باشقى شيخ دان روات خلاده دي أبت أو يريده في موضع موصولا وفي موضع معلقة يوكي قاعدة شو قصقة بلوش تيم كانوا بومجان يوكي بر برجع جملة لا رباله بوجان حديث نبي مخلاده İkide yerde zikir kılış ki ise bir yerde mausul halatta zikir kıladı, ikinci cayda muallak halatta. Demek muallakatlarını, İmam Bukhari zikir kılgen muallakatlarını ayrımları, şu İmam Bukhari'nin özü de mausul halatta zikir kılınken. İmam Bukhari'nin özü de başka yerde mausul halatta zikir kılınken buladı. Ve yuriduhu târaten tâmen ve târaten muhtasiraten alâ tarafihi lezî yuhtâcu ileyhi fî zâlikel bâb. Gâhıda ise hadisin toluk keltiradı, gâhıda şu babka tarifli yerge. Çekilen zikir kıladı bu. Yani hadis uzun bulsa ya ki birbirine bağlı bu mesela. Hadisini bölüp şu zikir kıladı. فَاِنْ كَانَ الْمَتْنُ مُشْتَمِلًا عَلَى جُمَلٍ مُتَعَدِّدَ لَا تَعَلُّكَ لِيْحْدَاهُمَا بِالْأُخْرَى فَاِنَّهُ يُخْرِجُ كُلَّ جُمْلَةٍ فِي بَابٍ مُسْتَقِلْ فِي رَارًا مِنَ التَّطْوِيلِ diye. Ama metin bir kança cümlelerin öz içi agen busa, yani hadiste 3-4 cümle birbirine alakası yok bugün, manadan başka manalarına dalalet kıladigen cümlelerden ibaret busa. لَا تَعَلُّكَ لِيْحْدَاهُمَا بِالْأُخْرَى birinin ikincisi alakası bu mesela, mana cihetten. Ve her bitti cümlenin özünü Allah'a da baptı, aslında zikir kıladı. Firaran yine tatvil, şu kitap çözülüp gitmesi için de yaptı. Ve rubbama neşita fesakahu bitemamihi, gâhı da gayret kılıp mekladı. Tuğluğu bilen zikir kıladı gâhı da de yaptı. Yani fakat o şecaiye çekilenmezden hadis birbirine alakası bulmayan cümlelerden ibaret basayım, gâhı da gayret kısanı mekladı de yaptı. Tuğluğu zikir kılışı mümkün de yaptı. Az mesela şu yerde bitti. Misal keltireme. Mesela كتاب العلم علم كتابه ده إمام بخاري 16 بابته باب ما ذكر في ذهاب موسى في البحر إلى الخضر وقوله تعالى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا أنا شو باب موسى عليه السلام دينجز بويلاب خزرني حضوري جاب أرجان لار ذكر ديجان باب شو باب تأسست إتبار بيرين عز سنتك كيلتر جان حديثة حدثنا محمد بن غرير الزهري قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثني أبي عن صالح عن ابن شهاب الزهري أنه حدث أن عبيد الله بن عبد الله أخبره عن ابن عباس أنه تمارى هو والحر بن قيس ابن حصن الفزاري في صاحب موسى قال ابن عباس هو خضر وزن حديث خب ما نشو حديث ونالتنش باب تذكر كلنا كان بوسى كتاب علم كتاب ده ونتوقزنش حديث ونتوقزنش باب تشو حديث تكرر لغن لر ونتوقزنش باب تشو حديث تكرر لر İlim talabıda yolga çıkış hakkıda. Dip, işte Cabir radiyallahu anh'ını yukarıda ayetken Rahala Cabir ibn Abdillah dip muallakat keltirip ki aslında yukarıdaki hadisini keltiradım. Zikir hıgen hadisti. Lekin itibar vereyim. Bir hafta ustazı kimidir? Haddesana Muhammed ibn Gurayr el-Zuhri. İmam Bukhari'nin ustazları senetteki. Lekin bu yerde haddesana Ebul Kasim Halid ibn Khali. Kale haddesana Muhammed ibn Harb. Kale el-Avza'iyyü akhbarana el-Zuhri dedi. Zuhri'den keyin an Ubeydillah ibn Abdullah ibn Utbe ibn Mes'ud an ibn Abbas deb turib, Zuhri'den keyin isnad bir xil. Lekin Zuhri'gacha bo'lgan isnad boshqa bo'lyapti. To'g'ri bilyapsizmi? Demak, mana shu hadis davomida an ibn Abbas deb turib, annahu tamara huwa wal hurr ibn Qays ibn Hisn al-Fazari va shu hadis. Lekin sanadga e'tibor bersangiz, bu yerda boshqa ustozlar rivoyat qildi. Xullas Ibn Shihab Zuhri rahimahullohni avvalgi nimada Solih degan shogird rivoyat qilyapti. Bunisi de İmam Avza'yı Zuhri'den rivayet kılıyordu. Avza'yı Zuhri'den rivayet kılıyordu ve İmam Bukhari'nin ustazları hem Zuhri'ye geçe başka şeyhler. O hakeza. Bana çünkü okşaş demek babada o şahadisi tekrarlasa hem şimdi bunu galiba Arapçasını okumasından doğru, Üzbekçasını okuyduğunlar tercümesine İbn-i Abbas deyip durup doğru nimeden hıkbetken kıskartırıp İbn-i Abbas'dan rivayet kılınadı dedi. Bu birinci hadisinden, ikinci hadisinden İbn-i Abbas'dan rivayet kılınadı. Demesi ki tekrarlayıp böyle şey mümkün. Gahıda bitti hadisini, böyle bu başka babların aslında kildirgen olsa, bitti hadisini, bitti babda aslında zikir kıladı. Bunun için mertte tekrarlaydı, kayta. Lekin itibar verin, ya senetki itibar verin, ya lafızlarki itibar verin, elbette fark tapas. Hiç kaçan, yani kemden kem, bitti lafız bitti senetle kildirgen oladı. Şunları gel. Bir ağını kengi derse kaldırıyelik. Şartlı İmam Bukhari. كين درس قدرنا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك